Aziz yoshlar, o'g'il-qizlar, qadrli vohadoshlar. Surxondaryo viloyat hokimligi va O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi hamkorligida joriy yilning 15-17 iyun kunlari o'tkaziladigan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik harakati tadbirlariga marhamat. Qiziqarli ko'ngilochar shou dasturlar, sport musobaqalari, Surxondaryo tarixini bilasizmi mavzusidagi tarixiy va madaniy sayohat, baxshilik bellashuvi, otda yurish, arg'umoqni yugurtirish va tulporni egallash musobaqalari, tandir go'sht, cho'poncha go'sht sayillari, kitoblar ko'rgazmasi, yoshlar teatr studiyasi chiqishlari, qo'noqlar va zukkolar bellashuvi, sirk va dorboz tomoshalari sizga ko'tarinkilik, xush kayfiyat bag'ishlaydi degan umiddamiz. Milliy madaniyat markazlari vakillarining chiqishlari, harbiy texnikalar ko'rgazmasi, tarixiy filmlar namoyishi va yakuniy gala-konsertlar ham siz uchun. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik harakati tadbirlarida kutib qolamiz.